Bo'lmasa bu yo'l meniki emas. Aslida bular yurish kerak. Nimani hisobiga? Rolls Royce gapiradi. Mana bu security bo'ladi, охранаlar. Doim kelganimda oddiy mashinada kelsam, mana shlagbaumda охранаlar to'xtatdi, xush kelibsiz, qayerga kelyapsiz, nima maqsadda kelyapsiz deb so'raydi. Endi oddiy mashinada kelardim. Bu safar Rolls Royce'ga keldim. O'zim endi to'xtatib, nima maqsadda kelayotganimni aytmoqchi bo'lsam, marhamat, o'ting deyapti. Miyaga bitta tepdim shu narsa bor, bitta tepdim. Ya'ni bir xil odam ikki xil mashinada kelsa, ikki xil kutib olyapti. Nimani hisobiga? Image hisobiga. Shuning uchun kerakli paytda image mana hozir men bu yoqqa o'taman, to'xtatyapti mana. Bu tomonni to'xtatdi, menga yo'l beryapti. Bu image. Bo'lmasa bu yo'l meniki emas. Aslida bular yurish kerak. Nimani hisobiga? Rolls Royce gapiradi. Image gapiradi. Shuning uchun xarajat qilayotgan paytda image-ga agar sarflaydigan bo'lsangiz, buni okupayimizda bor. Faqat aql bilan sarflash kerak. Hamma xarajatlar sizga daromad olib keladi. Image-ga sarflangan pul albatta sizga ko'proq daromad qilishingizga yo'l ochib beradi.